Farzand orzusida yashayotgan minglab oilalar bor. Ba'zida muammo ko'rinmas bo'ladi. Hech qanday sabab topolmaymiz. Ko'pchiligingiz immunologik bepushtlik haqida eshitmagansiz. Bepushtlikning shunday turi borki, bunda organizmning o'zi spermatozoidlarga qarshi kurashib, homiladorlik yurishiga hech qanday yo'l bermaydi. Erkaklarda spermatozoidlarga qarshi antitanalar paydo bo'ladi. Ayol organizmida esa bachadon bo'yni qavatidagi shilli qavat spermatozoidlar kirishiga to'sqinlik qilib yo'l bermaydi. Tasavvur qilyapsizmi? Erkak kishining o'zida spermatozoidlarga qarshi bo'lgan antitanachalar paydo bo'ladi. Ayol kishining organizmida bachadon bo'ynida shilli qavatda spermatozoidlarni halok qiluvchi, yo'q qiluvchi hujayralar paydo bo'ladi. Ammo umid bor. Hozirgi kundagi zamonaviy tibbiyot immunologik bepushtlikni aniqlash va davolash imkonini beradi. Immunologik bepushtlik ko'pincha yashirin sabab bo'ladi. Lekin o'z vaqtida aniqlash, tashxis qo'yish sizga ham ota-ona bo'lish baxtini va imkonini beradi. Ozroq tekshiruvlar uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing. Biz sizga albatta yordam beramiz.